Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli muxlislar. Mana shu YouTube kanalimizda ko'p ham video qo'ya olmayapmiz va juda ko'pchilik murojaat qiladi. Kommentariyalarni alohida o'qib chiqaman, kuzataman. Ko'piga javob bera olmasam ham, qimmatli fikrlarni e'tiborga olaman albatta. Juda ko'pchilik 14-hudud ko'rsatuvini mana shu akkauntimizda YouTube'da qo'yishimizni aytishadi. Endi ba'zilar bilishi mumkin, bilmaganlarga eslatib qo'ymoqchiman. YouTube'ga qo'yib bo'lmaydi, bloklaydi. Shu e'tibordan men sizlarni Telegram kanalimga a'zo bo'lishingizni so'rardim. U yerda 14-hudud ko'rsatuvining har bir soni berib boriladi. Shuni aytib qo'ymoqchi edim. Bugun dushanba va bilasiz, u ham o'sha Telegram kanalimda berib boriladi, xudo xohlasa. Futbol plus dasturi Jamoliddin Bobojonov, Bobur Akmalov hamda Kamina ishtirokida o'tadigan dastur, talk show soat 21:00 dan 23:00 gacha bo'ladi va unda bugun albatta barchaning e'tibori qaratilgan mavzu ko'tariladi. Turon hamda Saudiyona ishtirokidagi uchrashuvda sodir bo'lgan voqea, undan keyingi hodisalar, yana o'sha hakamga qanday munosabatda bo'lishimiz kerak, bosh murabbiyga qanday munosabatda bo'lishimiz kerak, barchasi haqida gaplashamiz. YouTube orqali u Oriyat Dono sahifasida ketadi jonli efirda, YouTube'da ham. Va keyin qo'yiladi. E'lonlari ham o'sha Telegram kanallarimizda berib boriladi. Shuning uchun iltimos qilardim, 14-hudud ko'rsatuvini xususan tomosha qilmoqchi bo'lgan muxlislar chiqishi bilan yarim soatlarning ichida har doim Telegram kanaliga qo'yaman. Telegram kanalimizga a'zo bo'ling. Rahmat e'tiboringiz uchun.